Sahobalar aytadilar: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sariyog‘ va xurmoni yaxshi ko'rar edilar. Imom Abu Dovud, Imom Ibn Moja rivoyati. Xurmo kam kaloriyali meva hisoblanib, biroq xurmoning tarkibida inson organizmi uchun zarur bo'lgan 30 ga yaqin turdagi aminokislotalar mavjud bo'lib, ularning aksariyati boshqa mevalarda uchramaydi. Shuningdek, u kaliy, magniy, temir, mis va vitaminlarga boy, ayniqsa B6 vitamini. Xurmo organizmdagi xolesterin darajasini pasaytirish orqali yurak kasalliklari xavfini kamaytiradi, ichak faoliyatini yaxshilaydi va qabziyatning oldini oladi. Uni muntazam iste'mol qilish ichak mikrofloralarini sog'lomlashtirishga xizmat qiladi. Xurmo tarkibidagi kaliy qon bosimini me'yorlashtirishga va yurak funksiyasini qo'llab-quvvatlashga yordam beradi. Unda B6 vitamini va antioksidantlar miyadagi yallig'lanish jarayonlarini kamaytiradi, xotirani mustahkamlaydi, fikrlash qobiliyatini yaxshilaydi. Tarkibidagi glyukoza, fruktoza va sukroza kabi tabiiy shakarlar tufayli xurmo organizmga energiya beradi. Shu sababli u jismoniy charchoq paytida va iftorlikda eng yaxshi ozuqa hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xurmo mo'min uchun qandoq ham yaxshi saharlik deganlar. Imom Abu Dovud rivoyati. Nabiy sallallohu alayhi va sallam qishda xurmo bilan, yozda suv bilan og'iz ochar edilar. Xurmo tarkibidagi kalsiy, magniy va fosfor suyaklarni mustahkamlaydi va osteoporoz kabi kasalliklar xavfini kamaytiradi. Antioksidantlar esa teri qarishini sekinlashtiradi va uning elastikligini saqlaydi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, homiladorlik davrida muntazam xurmo iste'mol qilish tug'ruq jarayonini osonlashtirishga yordam beradi. Jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kimki subhanallohi va bihamdihi desa, u uchun jannatda bir xurmo ekiladi dedilar. Imom Termiziy rivoyati.